Hammaga salom. Bugun sizlar bilan Istanbuldagi oteldan obzor qilamiz. Sizlarga obishas qilgan edim. Mana men buni yemay turaman deb, lekin chidolmadim, yedim. Agar kim Istanbulga kelsa, mana shuni olib ko'rishligini tavsiya qilaman, chunki bu chipslardan farqi nimada duxovkada pishirilgan, to есть naturalnosti, ya'ni tabiiyligi ko'proq, ham ko'rinishini hozir ko'rsataman. Ochib qo'yganman. Menga bu hozir aytaman. Kinoa bilan piyoz qalampirlik ekan. Menga ko'proq smetana bilan luk yoqadi. Men bu yengilcha ekan deb yeb oldim yeyishga, lekin baribir ham smetana bilan luk ko'proq yoqadi. Mana ko'rinishi sizlarga. Mana shunaqa chipsiklar bo'ladi. Yog'i kamroq bo'ladi. Ham unaqa zarari kam bo'ladi bunda. Chem обычный Lay's yoki bo'lmasam boshqa chipslarga ko'ra. Bismillahirrohmanirrohim. Piyoz mazasi, qalampir mazasi ozgina achchiq emas. Bu lekin achchiq degan yozuv bo'lgan taqdirda ham, lekin juda ham achchiq emas. O'shaning uchun bemalol olib yesanglar bo'ladi. Agar bolalar oling desa, bolalarga ham bemalol manimcha bersanglar bo'lsa kerak. Yana bir marta Istanbuldan sizlarga salom. Menga albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin yana ham interesli kontentlar bo'ladi. Bye bye.